Assalomu alaykum hurmatli kanal obunachilari, hurmatli tinglovchilar. Men sizlar bilan 21-chi darsimizni ham boshlaymiz. 21-chi darsimizda 21-chi bilet savollarini ko'rib chiqamiz. Mana boshladik. 21-chi biletning 1-chi savoliga qaraymiz. Yaltiruvchi, ko'k mayoqcha va unga qo'shimcha maxsus tovush ishorasi yoqilgan transport vositasi sizga yaqinlashib kelmoqda. Siz shunday transport vositasiga qarshi harakatlanayotgan bo'lsangiz, nima qilishingiz lozim bo'ladi? Ko'k mayoqchi deyapti, ko'k bo'lishi mumkin, qizil bo'lishi mumkin, ko'k va qizil bo'lishi mumkin. Tezkor maxsus avtomobillar bor, militsiya, pajarnis, qo'rquv xizmatlari. Ana shulardan hammasi bo'ladi. Tepasida ko'k mayoqchasi yoqilgan bo'lsa va tovushli ishora deyapti, sirenasi yoqilgan bo'lsa, ularning imtiyozi, ya'ni birinchi harakatlanish huquqi ishga tushadi. Nimaga transportlarga har doim yo'l berishdi? Endi bu yerda aytyapti sizga, qarama-qarshi qolar harakatlanib ketyapti, nima qilasiz deyapti. Demak, yo'lni torroq qilsa bo'lsa, iloji boricha o'ngroqdan harakatlanib, ularga xalaqit bermagan holda harakatingizni davom ettirib ketasizlar. Agar orqangizdan kelib qolsa, o'tkir chiqing bo'lsa, chekkasi to'xtatib o'tkazish kerak. Va shunga o'xshash. Bu yerda ikkinchisi bo'ladi. Mayoqchi ishorasi yoqilgan transport vositasiga xalaqit bermasdan yo'l chetidan harakatlanishni davom ettirish kerak deyapti. Xuddi shu savolni rasmlisi ham bor, rasmsizi ham bor. Endi bu rasmsiz. Keyingisiga qaraymiz. Ko'rsatilgan belgi ostidagi qo'shimcha axborot belgisi qanday maqsadda o'rnatilgan deyapti. Qo'shimcha belgi. Bu ta'qlavot quvib o'tishni barchaga atayli belgi quvib o'tadigan bo'lsa, sizni foto video kameralar qo'yilgan, ana shunga mo'ljallab qo'yilgan qoidasiga qoida buzib quvib o'tadigan bo'lsangiz, sizni foto video o'sha kameralar rasmga oladi, sizni jarima yozadi deb qo'shimcha ma'no beradi. Demak, davlat yo'l harakat xizmat tomonidan qo'yiladi bu narsa. Ikkinchisi ko'rsatib qo'yilgan. Davlat yo'l harakat xavfsizligi xizmati tomonidan harakat jarayoni foto va video kuzatuviga olingan yo'l qismini bildiradi deyapti. Demak, ikkinchi variant to'g'ri javob bo'lar ekan. Uchinchisiga qaraymiz. Yo'naltirgichlar bilan ko'rsatilgan yo'nalishlarni qaysi biridan harakat qilish mumkin deyapti. Bu uchta so'rovga qilib qo'ygan. Qaysi biri bo'yicha harakatlanish mumkin deyapti. Chiziqni qaraymiz. Bu 1:11 chizig'i. Bir yog'i sidirg'i, bir yog'i uzuq-uzuq bo'ladi. Agar uzuq-uzuq tomonga kelayotgan bo'lsangiz, kesib o'tish mumkin. Agar sidirg'i tomonga kelayotgan bo'lsangiz, mana, o'ng tomon sidirg'i. Kesib o'tish mumkin emas. Bu avtomobil sidirg'i tomonga kelayotgan bo'lgani uchun, kesib o'tib, chapga burilishi ham, orqaga qaylovishi ham mumkin emas. Men faqat to'g'riga harakatlanishga majbur. Chiziqni tartib qoidasi bo'yicha. Qaysi tomonga harakatlanish mumkin deyapti? Men faqat to'g'riga. Keyingisiga qaraymiz. Transport vositalari chorrahani quyidagi tartibda kesib o'tishadi, ya'ni chorrahadan o'tish ketmaydi. Eng birinchi navbatda oldin dastlab aytdim, kim asosiy yo'lda kelyapti, kim ikkinchi darajali yo'lda kelyapti, aniq qolamiz. Asosiy yo'lda qizil avtomobil kelyapti, asosiy yo'lda mototsikl kelyapti. Tramvay mana yo'l bering belgisi tomonidan kelyapti. Demak, har doim ikkita asosiy yo'ldagi kelyotganlar birinchi, ikkinchi harakatlanadi. Endi yo'llar kesishadigan bo'lsa, shunaqa ketmaydi deb yuradi. Yo'llar kesishyapti, poворот yo'qotdi, bu chapga burilmoqchi ekan. Bu to'g'ri yurmoqchi. Yo'llar kesishyapti. Bunda ikkalasi ham asosiy yo'lda kelayotgan bo'lgani uchun, huquqlari teng bo'lgani uchun, bir vaqt harakatlansa o'rtada to'qnashuv kelib chiqmasligi uchun, huquqlari teng bo'ldimi, yo'llar kesishyaptimi, demak, o'zaro o'ng qo'l qoida ishga tushadi. Qizil avtomobil o'ng tomondan mototsikl bo'lgani uchun, chorrahani birinchi mototsikl kesib o'tadi. Demak, ikkita asosiy yo'ldan kelayotganlarning o'rtasida o'ng qo'l qoida ishlaydi. Va mototsikl chorrahani birinchi kesib o'tadi. Undan keyin ikkinchi asosiy yo'lda qolgan qizil kesib o'tadi. Oxiri bo'lsa chorrahada tramvay qo'yadi, tramvay eng oxiri kesib o'tar ekan. Mototsikl, qizil avtomobil va tramvay. Shuni qidiramiz endi. Birinchisi ekan. Keyingisiga qaraymiz. Chorrahani ikkinchi bo'lib kesib o'tadi deyapti. Huquqlari teng. Hammasi chorrahadan chapga buriladi. Demak, yo'llar kesishyapti. O'zaro o'ng qo'l qoida ishlaydi. O'ng tomondagi avtomobil yurmaguncha bular ham yurolmaydi. Qizil avtomobil o'ng tomondagi qaraydi, yurmaguncha qizil yurolmaydi, to'xtaydi. Ko'k avtomobil chapga yurmoqchi ekan, o'ng tomondagi yurmaguncha yo'llar kesishyapti, ko'k ham yurolmaydi, ham to'xtaydi. Yashil yo'l beradi. O'ng qo'li bo'sh bo'lgan yashil avtomobil birinchi kesib o'tadi harakatlanib. Yashil chiqib ketgandan keyin o'ng qo'li bo'shaydi ko'k, undan keyin ikkinchi ko'k yurishi mumkin. Oxirida qizil qoladi, qizil oxiri yuradi. Yashil birinchi, ko'k ikkinchi, qizil chorrahani uchinchi
kesib o'tadi. Endi bizga 2-chini so'rayapti. Nima 2-chi bo'lib? Ko'k avtomobil kesib o'tadi. Keyingisiga qaraymiz. Yo'lni yoritilmagan qismlarda, qorong'i vaqtda to'xtaganda gabarit chiroqlari nosoz bo'lsa, nima qilish kerak deyapti? Gabarit chiroq avtomobilni o'lchamlarini biluvchi chiroq. Endi u chiroq ishlamasa qorong'ida yurish mumkin emas. Navoda harakatlanish paytida buzilib qolib, uchib qolsa, buzilib qolsa, harakatni to'xtatish kerak. Qorong'ida mumkin emas harakatlanish. Endi shunday payt nosoz deyapti, qorong'i vaqtda yo'lni yoritilmagan qismida. Demak, nosoz bo'lib to'xtab qoldi. Nima qilasiz deyapti? Avtomobilni yo'ldan tashqariga olib chiqib tashlash kerak. Qatnov qismida qoldirish mumkin emas. Chunki chiroqlar gabarit chiroq ishlamagandan keyin orqada ketayotganlar yo'lni yoritilmagan qismi qop-qorong'i deb ko'rmaydi. Kelib to'g'nashi kelib chiqadi. Shuning uchun yo'ldan tashqariga olib chiqib tashlash kerak. Agar yo'ldan tashqariga olib chiqish iloji bo'lmasa, avtomobilni shu yerda turganini boshqalarga ko'rintirish kerak. Ya'ni falokat yorug'larini yoqib qo'yadi. Nima uchun siz mana transport vositasini yo'ldan tashqariga chiqarish, agar buni iloji bo'lmasa, mazkur qoida talablariga binoan uni belgilash lozim. Ya'ni shu yerda turganini boshqalarga ko'rintirish kerak deydi. Boshqacha usullar bilan. Nima uchinchi variant to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingisi bu joyda to'xtashga ruxsat beriladimi, mumkinmi deydi. Juda ham oson savol. To'xtamoqchi bo'lgan haydovchi yo'lni o'ng tomon to'xtaydi. Demak, yo'l chap tomonda o'rtada to'xtab olishi mumkin emas, taqiqlanadi. Demak, ikkinchi variant to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingisi harakatlanish mumkin bo'lgan yo'nalish qaysi rasmda ko'rsatib qo'yilgan deydi. Ya'ni qaysi bir haydovchi to'g'ri harakatlanmoqda deyilyapti. Uchalasiga ham qaraymiz. Mana uchalasida ham bir xil belgi. Uchalasida ham qayrilib olish taqiqlandi degan 3-19 belgisi ekan. Endi qayrilyapti yoki qoida buzyapti? Bu qayrilayotgani yo'q. Demak, qoida buzmayapti. U qayrilyapti, nima ham qoida buzyapti. Uchalasida bir xil belgi, lekin bu birinchi rasm bilan uchinchisi orqaga qayrilyapti. Demak, ikkalasi qoida buzyapti. Qoida buzmasdan to'g'ri harakatlanayotgani o'ng tomon deysa ekan. Savolda ham qaysi birida to'g'ri ko'rsatib qo'yilgan harakatlanish mashtoti? Demak, o'ng tomon deysizda. Uchinchisi to'g'ri javob bo'lar ekan. O'ngidagi rasmda. Keyingisiga qaraymiz. Orqa tomondagi tumanga qarshi chiroqlar quyidagi hollarda qo'llanish mumkin bo'ladi. Tumanga qarshi fari bor, tumanga qarshi orqa chiroq bor. Tumanga qarshi fari oldi qismida ikkitagacha qo'yish mumkin, pastki tomon turadi. Bir nechta hollarda yo'qoladi u. Tumanga qarshi orqa chiroq avtomobil orqa tomonida rangi to'q qizil rangda bo'ladi, nur kuchli. Faqatgina yetarlicha ko'rinmaydigan sharoit yo'qoladi. Boshqa sharoitda umuman yoqilmaydi. Mana shuni qidiramiz. Uchinchisi ekan. Faqat yetarli ko'rinmaydigan sharoit yo'qoladi. Demak, orqa tomondagi tumanga qarshi chiroq. 10-siga keldik mana. Qo'shiloq shinalar orasiga begona jismlar tiqilib qolganda transport vositalaridan foydalanishga ruxsat beriladimi deyapti. Qo'shiloq shina o'zi qanaqa bo'ladi? Ko'chalarda ko'rasizlar, avtobuslar, katta yuk avtomobillarini g'ildiraklarini qarasizlar, ikkitadan bo'ladi ba'zilari, orqa g'ildirak ikkitadan. Ana shunga qo'shiloq shina deyiladi. Orasiga begona jism deyapti, toshmi, temirmi bir narsa kirib qolsa, harakatlanish mumkin emas. Orqaga otadi mashinadek zarb bilan shinani yorib ketishga ham keladi. O'ziga ham yon atrofda boshqa xavf bor. Demak, qo'shiloq shina orasiga begona jismlar tiqilib qolgan paytda yo'llarda harakatlanib yurish umuman mumkin emas, taqiqlanadi. Birinchisida turgan ekan, taqiqlanadi. Endi sizlar bilan 21-chi biletni ham 10 ta savolni ko'rib o'tdik.